Assalomu alaykum, do'stlar. Quvalik Akbarobodliklar, sizlar uchun Akbarobod centerdan, kollejdan 200 metr yurganda Sanjarbek do'konining yonida barcha turdagi svarka xizmatlari ish faoliyatini boshladi, do'stlar. Mana nomerlari. Hozir ichkaridan batafsil ma'lumot so'raymiz akalardan. Xo'p, do'stlar, unaqa yozgida kachalik so'raganlar uchun ham arzon holatda narxi 1 million 900 mingdan boshlanadi kachaliklar, do'stlar. Kelaverasizlar. Assalomu alaykum, hormang. Charchamayapsizmi, aka? Sog'ingiz yaxshimi? Qulluq bo'lsin, aka. Alloh barakatli qilsin. Aka, reklamada ham bor ekan. Qanaqa xizmatlar bor sizlarda? Bizda barcha turdagi xizmatlar bor. Kazirolar, darvozalar, barcha svarka xizmatlari bor. Aka, kazirolar, Kelilalar. Ey, ishlatyapti. Kazirolar nechi puldan nechi pulgacha? Kazirolarda holatiga qarab, kvadratiga qarab chiqarib beraveramiz, kelishilgan narxda. Darvozalarchi? Darvozalarni kvadrati 500 mingdan boshlab 1,5 million shunaqa darvozalar bor. Masalan, 5 millionga ham zo'r qilib darvoza yasab berish 5 mumkin. millionga zo'r qilib yasab beramiz, xudo xohlasa. Do'stlar, o'zi Akbarobodliklarni qo'llab-quvvatlaylar. Xudo xolasa tagiga Bunaqa boshlab qo'yganmiz, bularni siz obunachilaringizga 1 million 800 ming qilib beramiz. Ana do'stlar, 10 dollar скидка qilib beryaptilar, aka. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Tez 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 fursatda bitirib berishga harakat qiladi agarda. Xudo xohlasa chiroyli qilib beramiz. Mayli, ishlaringizga rivoj, aka. Alloh kuch quvvat bersin. Tagiga nomer qoldirib qo'yamiz, do'stlar. Yigitlar, hormanglar. Ha, ish endi boshlandi, qizg'in.